Bo'ldi. Endi menga bir qishloq kerak. Qani, ketdik. Eyyo, hammang eshitinglar. Endi hammanglar men uchun ishlaysizlar. Yo'q. Demak, o'ynashni xohlaysizlar, to'g'rimi? Men sizlar uchun shunchaki bir kulgiliman, a? Endi bu tutqichni tortaymi yo mendan eshitmoqchimisizlar? Oy, yo'q, bu juda yomon. Yana bir qishloq. Tezda menga resurslar yig'inglar. Tezroq, tezroq, shoshiling. Men endi bolalaringni qullikka olaman. Mayli, davom etamiz. Menimcha, bizda olmoslar bilan hammasi joyida. Oo. Ha? O, menimcha, bizda olmoslar bilan hammasi joyida. Voy, yo'q, to'xtanglar. Bizda yetarlicha olmos bor. Yo xudoyim, bu nima endi? Bu unchalik ham shart emas edi. O, qayerga qochyapsan? To'xta. E, i. Qani endi bizga bir lava kerak. Qani, ketdik. Umid qilamanki, kimdirda suv bor. O, quy sekin asta. Yaxshi. O, yo'q. O, oxirgisi portal ochamiz. Yo'q, nima bo'lgan senga? O, yo'q, buni olib ketinglar. Chetda turganing yaxshi senga. Давай, olg'a.